هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها Sure Fath tefsiri 11. ayeti başlap okuyumuz inşallah. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende diktanlığa İbn Kathir Rahimullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Sure Fath 11. ayetten başlap okuyumuz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hudeybiye'ye çıkmay kılıp kalan münafık A'rabiler sana biz mallarımız, balı çakıllarımız bilen bolup kılıp sen bilen çıkalmadık. Biz üçün mağfiret talep kıyın deydi. Ulanın tili bilen eğitkini dilideki söz emez. Yani ula yalgan özrü eğitidi. Eğitkin ki eğer Allah silegi biraz ziyanını yoki paydını irade qilsa, kim sizlar uchun Allohning oldida biror narsaga dal bo'la oladi? Ya'ni kim sizlardan Allohning xohishi va qazosini to'sa oladi? Undaq emas. Ya'ni ish sizlar o'ylagandek emas. Alloh sizlarning qilmishinglardan to'liq xabardordir. Belki sizlar payg'ambar va mu'minlar oilasiga mangu qaytmaydi deb gumon qildinglar. Belki sizlar payg'ambar va mu'minlar oilasiga mangu qaytmaydi deb gumon qildinglar. Bu gumrohlik dillaringlarda chiroyli tuyuldi. Sizlar yomon gumonda, ya'ni ular o'ltirilib birimiz haqqa qaytmaydi deydigan o'yda bo'ldinglar. Sizlar halok bo'lg'ich qavm bo'ldinglar. Kimiki Allohga va uning payg'ambariga ishonmaydi ekan, u kofirdir. Shubhisizki biz kofirlarga davzaqni tayyorladik. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh xohlagan odamga mag'firat qiladi. Xohlagan odamga azob qiladi. Allah nihayeti mağfiret kılgıcıdır, nihayeti mehribandыр. Hudeybiye'ye çıkmaganlarının yalgan özrü etişi ve Allah Teala'nın ulanı agahlandırganlık doğrusıdır. Allah Teala bu ayette Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'a Hudeybiye'ye çıkmay kıyıp kalgan balı çakılları bilen turuşni ve ula bilen meşgul buluşni a'la bilgen Peygamber aleyhisselam bilen seferge çıkıştın baş tatkan münafık A'rabilarning nima deb özri aytadiganligini xabar qildi. Ular mallari va bola chaqalari bilan bo'lib kelib, safarga chiqmaganliklari uchun özri aytdi va Peygamber aleyhisselamdan özleriga mag'firat talab qilishni so'raydi. Bu ularning e'tiqod yuzasidan aytgan söz emas. Belki ayıplanishdan qutulish va yasalmalik yuzasidan aytgan so'zdir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi. Ularning tili bilan aytgani dildagi so'z emas, ularning tili bilan aytgani dilidagi so'zi emas, ya'ni ular yolg'on o'zri aytadi. Aytganki, agar Allah sizlarga biror ziyonni yoki foydani iroda qilsa, kim sizlar uchun Allohning oldida biror narsaga dal bo'la oladi? Ya'ni kim sizlardan Allohning xohishi va qazosini to'sa oladi? Ya'ni sizlarga Alloh taolo iroda qilgan narsani qaytarishga hech kim qodir bo'la olmaydi. Alloh taolo olidir, ulug'dir. Gerçi sizlar bizga yasalmalik va munofiqlik qilsanglarmi,
Allah Taala sırlarını ve dillerini yoşurgan işlerini nihayet obdan bilgiçidir. Şuna Allah Taala mundaq deydi. Mundaq emas, yani iş sizlar oylagandek emas. Allah sizlarning qilmishinglardan to'liq xabardardir. Belki sizlar payg'ambar va mu'minlar ailesiga mengu qaytmaydi deb gumon qildinglar. Ya'ni payg'ambarlar bilan chiqmasliginglar birer o'zra va gunoh sababidan emas, belki nifaqlik sababidandir. Sizlar ular o'ldiriladi, ularning asli vasli to'liq yo'qotiladi. Ulardan birmi xabarchi qaytib kelmaydi, kelolmaydi deb o'yladinglar. Sizlar yomon gumonda, ya'ni ular o'ldirilib, birmi saqlanmaydi deydigan o'yda bo'ldinglar. Sizlar halok bo'lguchi qavm bo'ldinglar. Kimiki Allohga va uning payg'ambariga ishonmaydi ekan, u kofirdir. Ya'ni kimiki tashqi va ichki jihatda amalini Alloh taolo uchun xolis qilmaydi ekan, shak shubhisizki Alloh taolo uni kelgusida do'zaxda azoblaydi. Gerçi u kishilarga ular e'tiqod qilayotgan narsani izhor qilsa-mu, amaliyotda uning dal aksini dilida yo'shirganlik uchun azoblanadi. La ilaha illalloh Muhammad rasul. Allah Teala özünün osmon zimindagi barliq mahluqotlarga mutlaq hokim va podshoh ekanligini, xohlagancha idora qiladiganligini bayon qiladi. Allah xohlagan odamga mag'firat qiladi, xohlagan odamga azob qiladi. Allah o'ziga tavba qilgan, o'zi tarafga qaytgan va oldida bosh eggan odamga nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Hudaybiyaga chiqmay qolib qolganlar g'animat elish uchun chiqqan vaqtlarda bizmi sizlar bilan chiqayli deydi. Ular Allohning Xaybar g'animatini Hudaybiyaga chiqqanlarga xos qilganlikdan iborat so'zini o'zgartmoqchi bo'ldi. Ular Allohning Xaybar g'animatini Hudaybiyaga chiqqanlarga xos qilganlikdan iborat so'zini o'zgartmoqchi bo'ldi. Ularga aytqinki, biz bilan chiqishinglarga hargiz bo'lmaydi. Allah ilgari mushundaq degan. Ular undaq emas, ya'ni Allah undaq demagan. Sizlar bizga hasad qilyapsizlar deydi. Undaq emas. Ular Allohning kalomini faqat yuzagina tushunadi. Allah Teala bu ayette Hudaybiya ömrisiga Peygamber aleyhisselam bilen birga chiqmoq qilib qolgan A'rabilardan xabar berdi. Peygamber aleyhisselam ve onun sahabeleri Xaybarni fathi qilg'ilmagan chaqda A'rabilar g'animat elish uchun mu'minlar bilan birga chiqishni so'raydi. Ular haqiqatan düşmanlar bilan urushadigan, ular bilan chepishadigan va ularga qarshi ziyoda fidokorlik ko'rsatadigan vaqtda mu'minlar bilan birga chiqmay qolib qolgan edi. Ularni o'z gunohlari tipidan jazolash uchun Alloh taolo Payg'ambari Muhammad aleyhisselamni ularga o'z bilan birga Xaybar urushiga chiqishga ruxsat qilmaslikka buyurdi. Alloh taolo haqiqatan Xaybar g'animatlarini faqat Hudaybiyaga chiqqanlarga berdiganligini va'da qilgan. Hudaybiyaga chiqmagan Arabiylarning bu g'animatda mu'minlarga shirik bo'lishiga bo'lmaydi. Uningdan, ya'ni Alloh taolo buyurgandan boshqasi shariat jihatdimi, insoniy qadr-qimmat jihatdan elib aytgandimi durust emas. Shunga Alloh taolo mundaq deydi. Ular Allohning Xaybar ne'matini Hudaybiyaga chiqqanlarga xos qilganlikdan iborat so'zini o'zgartmoqchi bo'ldi. Ularga aytqinki,
biz bilan chiqishinglarga hargiz bo'lmaydi. Allah ilgari mushundaq degan. Ya'ni sizlar biz bilan birga chiqishni so'rashdan ilgari Alloh taolo Hudaybiyaga chiqqanlarga mushundaq va'da qilgan. Ular undaq emas. Ya'ni Allah undaq demagan. Sizlar bizga, ya'ni bizning g'animatda sizlar shirik bo'lishimizga hasad qilyapsizlar deydi. Undaq emas. Ular Allohning kalomini faqat yuzakini tushunadi. Ya'ni ish ular gumon qilgandek emas. Lekin ular buni tushunmaydi. Hudaybiyaga chiqmay qilib qolgan arabiylarga sizlar jangovar bir qavm bilan urushishga chaqirilsizlar yoki ular urushsizlar musulmon bo'ladi. Ular bilan urushmaysizlar. Agar sizlar buyruqqa bo'ysunsanglar, Allah sizlarga chiroyli ajr ato qiladi. Agar sizlar ilgari qilib qolgandek yana qilib qolsanglar, Allah sizlarga qattiq azob qiladi degan. Cihatga chiqmasa, amaga gunoh bo'lmaydi. To'kirg'imi gunoh bo'lmaydi. Keselgimi gunoh bo'lmaydi. Kimiki Allohga va uning payg'ambariga itoat qildi ekan, Allah uni ostidan o'z tanglar iqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Kimiki o'zrisiz jihatdan bosh tortadi ekan, Allah uni dunyoda xo'rliq bilan, oxiratda o't bilan qattiq azoblaydi. Texmi keng ko'lamda jihatning bo'ladiganligi, jihatning mu'minlar bilan munofiqlarning orasini ayiradiganligi to'g'risida. Tafsir shunaslar urushish uchun chaqiriladigan ayni shu jangovar qavm to'g'risida bir necha xil o'xshamagan qarashlarni o'tirib qo'ydi. Birinchisi, ular Havazin qabilasidir. Uni Shu'ba rivoyat qilgan. Ikkinchisi, Saqif qabilasidir. Uni Zahhak aytgan. Uchinchisi, Bani Hanifa qabilasidir. Bu Zuhri va boshqalardan rivoyat qilingan. To'rtinchisi, Parslardir. Bu Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan. Beshinchisi, ular Rumliqlardir. Ka'b Ahbar shundaq degan. Oltinchisi, Hasan va Qatadaning deyishicha, ular Parslar bilan Rumliqlardir. Yettinchisi, Mujohidning deyishicha, ular butparastlardir. U yana ular jangovar erlardan tarkib topgan qo'shindir degan. Lekin bularning qaysi firqa ekanligini muayyanlashtirmagan. Sizlar jangovar bir qavm bilan urushishga chaqirilsizlar yoki ular urushsizlar musulmon bo'ladi. Ular bilan urushmaysizlar. Ya'ni Alloh taolo sizlarga ularga qarshi jihad qilishni va urush qilishni yo'l qo'ydi. Ularga qarshi jihad qilish uzluksiz davom qiladi. Sizlar ularning ustidan g'alaba qilasizlar yoki ular musulmon bo'ladi-da urushsizlar balki o'z ixtiyorligi bilan dininglarga kiradi. Agar sizlar buyruqqa bo'ysunsanglar, ya'ni buyruqni qabul qilib jihadga umum yuzlik chiqsanglar, sizlarga topshirilgan vazifani o'rindasanglar, Allah sizlarga chiroyli ajr ato qiladi. Agar sizlar ilgari qilib qolgandek, ya'ni Hudaybiyaga chaqirilganda uningga chiqmay qilib qolganinglardek yana qilib qolsanglar, Allah sizlarga qattiq azob qiladi. İtaat qilishga buyurish bilan birga jihadga chiqmaslikqa shariat qabul qiladigan o'zlarni bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda jihadga chiqmasi bo'ladigan o'zlarni bayon qilib o'tadi. O'zlarining ama ve davomli oqsab mangdigan to'kir odamga o'xshash faqat saqaymaydigan kasallikka giribtor bo'lganlarmi bor. Og'rib qilishga o'xshash
bir qancha kun giribdor bo'lib, ondan tugaydigan vaqtliq o'zlariga giribdor bo'lganlarmi bor? Urushga chiqolmay qolgan kishi kesilidan saqaygacha keseldan saqayolmaydigan o'zirlik kishilarning hukmida bo'ladi. Ya'ni u odam kesel muddatida jihodga chiqmasa, uning hech gunoh bo'lmaydi. Alloh taolo bandalarni jihod qilishga, Alloh va uning payg'ambariga itoat qilishga ilhomlantirib mundaq deydi. Kimiki Allohga va uning payg'ambariga itoat qiladigan, Alloh uni ostidan o'stanglar iqib turadigan jannatlarga kirgizadi. Kimiki o'zirisiz jihoddan bosh tortadigan, ya'ni jihoddan bosh tortib dunyo tirikchiligiga yuzlanadigan, Alloh uni dunyoda xo'rlik bilan, oxiratda o't bilan qattiq azoblaydi. Alloh mu'minlardan haqiqatan rozi bo'ldi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, o'z vaqtida ular Hudaybiyada daraxt soyasi ostida sana bay'at qildi. Alloh ularning dilidikini, ya'ni rostlik bilan vafoni biladi. Alloh ular bay'at qilayotganda temkinlik tushirib berdi va ularni yaqin g'alaba, ya'ni Haybarning fathi qilinishi bilan va ular oladigan nurg'un g'animatlar bilan mukofotladi. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Ridvon bay'atiga qatnashganlarga rozilik bilan va nurg'un g'animatlar bilan xo'sh xabar berilganlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Samura daraxining soyasi ostida payg'ambar alayhisalomga bay'at qilgan mu'minlardan rozi bo'lganligini xabar qildi. Ularning soni yuqorida bayon qilingandek 1400 kishi edi. Daraxt bo'lsa Hudaybiya degan joydagi Samura daraxti edi. İmam Buxoriy tarixdan Abdurrahman radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men haj qilish uchun ketib etib, namoz o'qiyotgan bir qavmning yonidan o'tganda, ularga bu qaysi masjid dedim. Ular bu payg'ambar alayhisalomga Ridvon bay'ati qilingan yerdagi daraxtning yonidir dedi. Shuning bilan men Said ibn Musayyibning qishig'i kelib, onunğa bu ahvalını xabar qildim. U atamning menga so'zlab berishicha, atam shu daraxt soyasi ostida payg'ambar alayhisalomga bay'at qilganlardan edi. Biz 2-yili haj qilish uchun chiqqanda u daraxtning o'rnini unutib qopdimiz. Shunga uni farq etolmadik. Muhammad alayhisalomning sahobalari u daraxtni farq etolmaydi. Sizlar bildinglarmi? Sizlar ulardan yaxshi bilamsizlar, dedi. Alloh ularning dillardikini, ya'ni rostlik bilan vafoni bildi va anglash bilan itoat qilishni bildi. Alloh ular bay'at qilayotganda temkinlik tushirib berdi va ularni yaqin g'alaba, ya'ni Haybarning fath qilinishi bilan va ular oladigan nurg'un g'animatlar bilan mukofotladi. Ya'ni Alloh taolo mu'minlarning qo'llari orqali barliq keltirilgan g'alabalar, ular bilan dushmanlar o'rtasida sulh tuzish, bu orqali Haybar va Makkaning fathi bo'lishi, ondan boshqa yurt va rayonlarning fathi bo'lishi bilan orqadan ulashib kelgan umumiy yaxshilikqa erishish, dunyo va oxiratda g'albiga, nusratga va ustunlikka erishish qatorliq yaqin g'albalardan iboratdir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: va ular oladigan nurg'un g'animatlar bilan mukofotladi. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Alhamdulillah. Yuqorida Sura Fath tafsiridan 19-oyatgacha angladinglar.
oxirini keyin qatamliq o'qishimizni davomlashtiramiz inshaalloh. Sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi va sallam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.